Hakikatte şunaqa Müslüman adam atrafıda adamlarını hem Müslüman barışına doğru yol geçişi geçişi diyem şunaqa haris bir intelligent kızıqa adam barış gereği değil bir fark olmasınlığımız gereği her birimiz ve talaqu anfusakum ve ahlikum dara diyenku ama lauzilana olursa aile yakınlana şu dozakta saklayla yani dozakta düşüp oladigan dozohga oladigan ishlardan ogohlantirish kerak va ko'zingni och bu harom man bishib sen dozohga ketasan man bu halol buyurilgan ish buni qilmasang bu ham dozohga olib boradi deb buyurgan buyruqlar qaytarilgan qaytaruvlardan ogohlantirib to'g'ri yo'lga tushishligiga haris bo'lmasa bo'lmaydi har bir odam har bir musulmon o'tgan saloflarimiz agar shu badaniy tilka pora qilinsagina odamlar to'g'ri yo'lga tushadi deyilsa qaychi bilan badanimni bitta bittalab qaychilab mayda mayda qilib tashlashga ham roziman deyishardi ya'ni odamlar hidoyatlansa bo'ldi odamlar to'g'ri yo'lga tushib qolsa bo'ldi menga vasiyat qiling desa mana shu ayvonimda har bitta ustun oltin bo'lib shu oltinlarimni hammasini Alloh yo'lida ehson qilganimdan ko'ra sen bir takva kılışın, Allah'tan korkup takva kılışın, benim için suyukluyum, ben şunu yakış göremem deyişken. Yani şunçeli Müslüman adam, etrafı diye adamlarına hidayette buluşluyum, sebepçe ve çünkü haris buluş gereği, başka ilacım yok. Çünkü o zaman Allah-u Teala hem dozak hem cennette yaratken de. Dozak için o zaman dozak adamlarına dozaklarını yaratken, cennet için cennetlerini yaratgan. Ki amal qilinglar deganlar Payg'ambar sallam. Kim qaysi uchun do'zoxmi jannatmi qaysi biri uchun yaratilgan bo'lsa, o'shalarni amali yengil qilib qo'yiladi deganlar Payg'ambar sallam. Chunki har bir odam, har birimiz o'zimizga bir qarab o'qishimiz kerak-da, o'zimizga qarashimiz kerak. Kimlarni amali biz uchun oson bo'ladi? Cennetlerin ameli mi? Cennetlerin ameli malum yani Allah'a iman keltiriş, şirk keltirmesli, namaz okuyuş, roze tutuş ve hakeza meşe halal işle. Dozakların ameli Allah'a sesin birinci şirk, küfür, münafıklı, nifak yani tili başka, dili başka, haram halişten tiil mesli, namaz okumesli, bir namazli ve hakeza. Meşe ameli bu hemisi dozakki yetiyleydiğin amel. Zina, mazhuluvchi ichimliklar. Kimga qaysa ish oson bo'ladi. Bir xillagi namoz o'qiguncha, u namoz o'qiguncha mash toni joyidan ko'chirib boshqa yoqqa olib qo'yish oson tuyuladi unga. Tahorat qilish, namoz o'qish. U juda og'ir ish bo'lib ko'rinadi. Alloh asrasin, bu odam xatar, bu qo'rqish kerak o'zi. Men musulmonman-ku, ota-onam musulmon, musulmon diyorida tug'ilganman. Shu da'vo musulmon da'vosi bilan yuramanmi? Menga kimlarning ishi oson bo'lyapti? Do'zoxlarning ishimi, jannatlarning ishimi? Bundoq qarasa yo'l-yo'li kelib, masalan, ichkilik, yo'l-yo'li kelib, qizlar hammasi bu tomon oson bo'lib ketyapti. Shunda yo'l-yo'li kelib gunoh qilib turadigan bo'lsa, bu xatar bu. Alloh asrasin, bundan qo'rqish kerak. Chunki bu dunyo o'tkinchi. Arzimagan bir lazzat deb qiyomatda, oxiratda abadiy endi. Unda abadiy azobga qolib ketish bu aqlli odamning ishi emas. Uncha har bitta odam hushyor bo'lish kerak. Milliardlab odam bor yer yuzida qarasangiz, milliardlab odam bor. Shundan nechchi milliardi musulmon emas. Kofir diyorda tug'ilgan, kofir bo'lib yuribdi. Alloh asrasin, Xitoyda tug'ilganlar nima ahvolda yuradi o'shalar? Bu bir Afrika, Braziliya deylik, butkul mana shunaqa kofir diyordiklarni qarasangiz, mutlaqo bir hayvondan ham battar yashash, hayvondan ham tubanlashib ketgan. Endi Alloh taolo bizga ne'mat berib, shu musulmon diyorda, musulmon oilada, musulmon ota-onada tug'ilib qolindi shunaqa muhitda. Buni endi qadriga yetish kerak-da inson. Shu Alloh bergan iymonni, bu islomni, musulmonlikni qadriga yetmasa, Alloh asrasin buni olib qo'yish mumkin. Oddiy misol, masalan, valillahi masalul ala. Bir odamga bir mashinangizni bersangiz, shu mashinani u hech qaramasdan bee'tibor taraq-turuq haydab mashinani shunaqa ixtiyot qilmasa hayibsanga olib keldingizda olib qo'yasiz mashinani. Alloh asrasin, Alloh bizga shundoq buyuk ne'mat islomni berdi, iymonni berdi.
bunu endi qadrlamasa, bunu ixtiyot qilmasa, uni olib qo'yish hech gap emasdi. Qanchadan qancha odamlardan o'z ko'zimiz bilan ko'rganmiz, o'zimizni yaqinlarimiz ham, qarindoshlarimiz ham qo'shnilarda shu bergan ne'matni islomga qadrlashmadi, olib qo'ydi Alloh taolo. Qanchasini qarasangiz, ichkilikda masalasi o'lib ketdi. Narkomanlikda qanchasi o'lib ketdi masalan. Zino fahshalikda qanchasi shuni ustida o'lib ketdi masalan, Alloh asrasin. Bi namoz ibodatsiz o'lib ketishdi qancha yaqinlarimiz, o'zlarimiz masalan, o'zimiz shuni ko'rib turamiz masalan. Yoshim katta bo'lsa o'qiyman deganlar shu katta yoshgacha yetib bora olmay peshonasi sajdaga tegmasdan o'lib ketdi qancha atrofimizdagilar ko'rib turamiz o'zimiz masalan. O'layotibdi ham hammamiz ham shu kunimiz baribir qachondir inson o'ladi. Kimdir yosh katta bo'lib, kimdir o'rta yosh, kimdir yosh ham o'lim to'satdan keladi. Hozirku amal bor, hozir amal qilsa o'qib qoladigan paytimiz, hozir imkoniyatimiz bor. Har bir odamni amal qilsa imkoniyati bor. Egilsa sajdaga egila oladi bu. Boshini peshonasini sajdaga qo'ysa qo'ya oladi. Hozir hisob kitob yo'q. Kim nima qilsa, qani mamdoki, mani qiyaningi mani azob deydigan gap yo'q hozir. Lekin ertaga vafot etishi bilan har bitta odam ana endi amal to'xtaydi. Unda amal yo'q, endi hisob kitob bo'ladi bu yoqqa. Qani nima qilding? Men senga shunda umr berdim, shuncha ne'matlar berdim. Mana dinni, islomni berdim, milliardlab odamlarga bermadim, senga beruvdim. Musulmon edi ota-onang, musulmon diyorda tug'ilding. O'zing ham musulmonman deb yurarding o'zingni. Qani nima qilding men uchun? Men buyurgan ishlardan nimani qilding? Men qaytargan ishlarda tiyildingmi desa nima deymiz? Nima deya olamiz agar shularni qilmagan bo'lsak? Namoz o'qimagan bo'lsak, roza tutmagan bo'lsak, harom xarishlardan tiyilmagan bo'lsak, ayollarimizni hayoli bo'lishga, hijoblanishiga, farzandlarni ibodatli bir namozxon bo'lishiga bir sababchi bo'lmagan bo'lsak, ta'lim tarbiya bermagan bo'lsak, nima deymiz? Nima deb javob beramiz? Unda endi sajda qilaman desa endi egilolmaydi. Alloh taolo shu orqasini, umurtqasini qotirib qo'yadi. Lom tiqqanday qotib qoladi. Egilaman desa ham egilolmaydi. Qarasa egilib sajda qilganlar jannatga kirib ketyapti. Bu ham egilib sajda qilolmaganlar do'zax oloviga kirib ketyapti. O'z ko'z bilan ko'rib turadi shuni inson qiyomatda shu. O'ldi har bitta odam qiyomati boshlanadi. Ana egilaman deydi, egilolmaydi. Nega? Chunki bu dunyoda egilmagan. Imkoniyat bor edi, egil, sajda qil desa qilmadi. Endi u dunyoda, qiyomatda, oxiratda endi egilaman desa ham egilolmaydi. Nega? Endi kech bo'ldi. Hali aytgandek, poyiz ketib qoldi. Shu Alloh asrasin. Hozir unaqa emas, hozircha imkon bor. Ko'zni ochish kerak har bitta odam. Albatta, eng birinchi navbatda shu Alloh iymon berdim, shu iymonni mustahkamlash kerak. Shu iymonni qadriga yetish kerak, uni ehtiyot qilish kerak. Mahkam ushlash kerak uni. Alloh taologa shu Alloh bir, Allohdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'q. Muhammad payg'ambarimiz payg'ambarman, shu islom dini mening dinim, islom musulmonman dedimi? Ana endi shu Allohdan o'zga yo'q degandan keyin shu Alloh nima degan bo'lsa shuni qilish kerak. Bo'lmasa quruq da'vo bo'lib qoladi.